Alaykum, hurmatli aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar, aka ukalar. Barchangni kelib turgan 2026-yil bilan tabriklayman. Barcha ushalmagan orzular, yaxshi kunlar, yaxshi niyatlar. Nimaki niyat qilgan bo'lsalar, mana shu 2026-yilda ushalsin. Uylanmagan ukaxonlarimiz, bo'ydoqlarga yaxshi kelinlar, mashinani havas qilganlarga mashinalar uchrasin, unashtirganlarga yaxshi to'ylar qilish nasib qilsin. Albatta, Xudo xohlasa, eng avvalambor niyat, niyat to'g'ri qilsa, niyat xolis qilib, yaxshi qilsa, albatta hamma orzularimiz, yaxshi qilgan niyatlarimiz amalga oshaveradi. Sizlar bilan bugun albatta Gallam do'konimizdan 7210 model, ya'ni 500 kilogrammlik pol kabinalik motorimizning qisqacha обзор ini qilib o'tamiz va mazza qilib tomosha qilasizlar, layk bosasizlar, oladiganlar pastdan nomerga telefon qilib bemalol zakaz qilishlari mumkin. Mana bu ushbu motorimiz yonimizda 500 kilogrammlik pol kabinali motorimiz. Bort razmerlari 1.30 ga 1.70 bo'ladi, akalar. Mana buni o'zining заводской pol kabinasi bilan jihozlangan, заводской боковой lari va oldi fara, поворот va o'zining наворот lariga ega qop qora rangli motorimiz. Oldi g'ildiragi 12 ga 400 lik bo'ladi, orqasi esa 12 ga 450 lik ballonlar bilan jihozlangan. Заводской Xitoy родной akkumulyator va ramalari ham albatta Xitoyning o'zida Kempman va сварка bo'lgan motorimiz mana shu bo'ladi, akalar. 500 kilogrammlik pol kabinali motorimiz. Xullas kalom, 1200 miyalik va motorlik, yaxshi miya motor bilan jihozlab qo'yganmiz va 52 lik akkumulyatordan 6 tasini qo'yib qo'yganmiz, akalar. Bemalol bu zaryad bilan yozning kunda 70-80 km, qishning kunlarida 40-50 km masofani bemalol bosib o'tishingizni bu Xitoyning заводской zo'r akkumulyatorlar sizlar ta'minlaydi. Ramalarini ko'rsatib o'tamiz. Mana, akalar, ramalari, akkumulyatorlar qo'yilmagan, nol holatda yangi turibdi. Albatta buni xarid qilib baraka bo'lgandan so'ng pachka akkumulyator oldingizda qo'yib beriladi. Mana ramalari, rissollar, rissol esa prujinalar qo'yilgan, miya motorlar juda ham malakali ustalar tomonidan joylashtirilgan. Montajlari ham chiroyli qilib qo'yilgan va amortizatorlar bilan jihozlangan. Mana bunday o'zining ko'targaningizga yordam beruvchi silindrlari ham mavjud. Bortlarni ko'ryapsiz, baquvvat, mana bunday profillardan juda ham mustahkam qilib ishlangan, o'zining бирка raqamlari va пониженный, ручной, парковка rejimlari mavjud, akalar. Xudo xohlasa, telefon подставка lar qo'yilgan. Bemalol telefoningizni quvvatlashingiz mumkin va o'zining электронный дворник lari bor. Kalitlari zamonaviy kobalt kalit va аварийка lar bilan jihozlanib qo'yilgan. Mana bunday pol kabinali motorimiz. Xullas, akalar, zaryadniklarni o'zining 72 52 lik original zaryadniki sizga beriladi. Qolgan jihozlar hammasi komplekt nimaki bo'lsa qo'yib, tayyor qilib sizga minadigan qilib beriladi. Bitta запаска balon firmamiz nomidan sizga bonus qilib beriladi. Xullas, akalar, motorimizni ko'rsatib o'tdik. Avtomatini ko'rsatib o'tamiz. Ko'pchilikda yo'q, mana bunday avtomat qo'yilgan. Bu avtomat miyangiz motoringizni kuchayganda o'zi avtomat tashlab yuboradi. Juda ham qulay qilib ishlab qo'yilgan, akalar. Mana shunday mahsulotlar kimga kerak bo'lsa, bemalol nomerga telefon qilinglar. Доставка si kelishilgan holda O'zbekiston hamma viloyatlarga yetkazib beramiz. Ranglari qora, темный синий, военный цвет larda bor. Ranglarni siz azizlarga ko'rsatamiz, bemalol bizga aloqa chiqsalaring. Manzilimizni aytib o'tamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahrining Dang'ara tumanining Kolxoz qishlog'ida joylashgan. Albatta omborimiz ham aynan shu yerda. To'g'ridan to'g'ri sizlarga bevositalik, to'g'ridan to'g'ri, azizlar, sizlarga video olib qo'yib berilmoqda. Azizlar, manzilimizni tushuntirib o'tdik. Albatta bizda kreditga bo'lib to'lashga, halol narsaga yo'q. Bizda naqd pulga kelishib beriladi. Narxini albatta kommentariyada so'raydi va narxini so'raganlar uchun 950 dollar deb bemalol aytib o'taveramiz. Hammalaringiz sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni ko'rgan azizlar, avvalambor laykni bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib, bayramni yaxshi kutib olinglar. Hammalaringiz sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Поддержка yamiz, azizlar.